afg'onistonda buxgalter bo'lib ishlagan abu bakr samun vatanini tark etishni rejalamagan edi aqsh qo'shinlari mamlakatni tark etganidan keyin koalitsion hukumat tuziladi deb o'ylagandi Everybody... hammasi yaxshi bo'ladi deb umid qilganmiz o'sha paytdagi hukumat va Taliban rahbariyati o'rtasida tinchlik kelishuvi imzolanishini vaziyat yaxshi tomonga o'zgarishini kutganmiz deydi u umidlar oqlanmadi tolibon avgustda kobulni bosib olgach samun aqsh hukumatı bilan ishlagani uning oilasini xavf ostiga qo'yishidan qo'rqdi u maxsus imigratsion vizani qo'lga kirita olgan afg'onlardan biri rafiqasi va uch farzandi bilan afg'onistondan aqsh samolyotida evakuatsiya qilindi oila texasdagi qochqinlar lagerida 45 kun yashadi so'ng kaliforniyaning san diego shahriga ko'chdi abu bakr samun hanuz afg'onistondagi konsalting firmaga ishlaydi endi masofadan at... afg'onistondagi ishim ertalab sakkizda boshlanadi aqshda aniqrog'i san diegoda bu kechki sakkiz yarim degani shuning uchun tunda ishlayman kun davomida biroz uxlayman deydi u -Akma. san diegodagi musulmonlar jamoasi deydi samun oilam amerikadagi hayotga moslashib olishiga yordam berdi endi esa o'zi ham ko'ngilli ravishda boshqa qochqinlarga ko'maklashmoqda shakib navobiy darrul o'lim masjidida imomyangi kelganlardan sabrli bo'lishni so'rayman amerikada chinakam sabr toqat bilan ko'p narsaga erisha olasiz jumladan oldingizga qo'ygan maqsadlaringizga ham deydi imom samuna aqshda ulg'ayayotgan farzandlari tarbiyasiga alohida e'tibor berishini aytadi also... ular amerikalik bo'lishini xohlayman lekin afg'onligini ham unutmasin ikki madaniyatni qorishtirgan holda tarbiya topsin bitta tilda emas uchta tilda gaplasha olsin milliy tillarimiz pushtu va darida shuningdek ingliz tilida hammasi parallel ravishda olib borilishi kerak ana shu maqsad sari harakat qilaman deydi u sure amerikada buxgalterlik sertifikatini olish ustida ishlamoqda bir kun kelib afg'onistonda bo'lgani kabi o'z biznesini ochmoqchi женя dulo shohruh hamro amerika ovoz uchun